elektrolitik dissotsiyallanish qirq birinchi test o'zbekcha to'plamda qirqinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi tüplam. demak bu mavzu dissotsiallanishga judayam tegishli emas ko'proq gidrolizga tegishli bo'lgan mavzu ya'ni gidrolizni siljitish mis ioni berilgan demak suv ta'sirida mis gidrookso ioni va vodorod kationi hosil bo'ladigan jarayonni ekzotermik jarayon deb aytilyapti ekzotermik jarayonning muvozanatini o'ngga siljitish kerak o'ngga siljitish kerak demak ekzotermik reaksiyada muvozanatni o'ngga siljitish uchun demak temperaturani kamaytirish kerak agar bu tomon ekzotermik bo'ladigan bo'lsa teskari tomon endotermik bo'ladi temperatura ko'tarilganda endotermik tomonga siljiydi temperatura pasayganda bo'lsa ekzotermik tomonga siljiydi agar 10 ga siljitmoqchi bo'lsak temperaturani pasaytirish kerak temperaturani ko'tarishni olmaymiz endi bu yerda atyapti natriy xlor qo'shish qo'shish shu suv qo'shish Xo'p, natriy xlor qo'shadigan bo'lsak natriy xlorni muhiti neytral ya'ni natriy ham kuchli xlor ham kuchli u deyarli katta ta'sir ko'rsatmaydi suv qo'shish bo'lsa gidrolizni kuchaytiradi ya'ni 10 ga siljitadi suv qo'shishni olsak bo'ladi natriy xlor qo'shishni olmaymiz endi ko'rib turibmiz vodorod kationi hosil bo'lyapti demak e, muhit kislotali degani agar kislota qo'shadigan bo'lsak bu teskari tomonga qarab ketadi chap tomonga siljiydi agar biz ishqor ishqoriy muhitli modda qo'shadigan bo'lsak o'ngga siljitishimiz mumkin demak bu yerda sulfat kislotani olmaymiz buni muhitia kislotali natriy karbonatni olishimiz mumkin chunki natriy kuchli karbonat kuchsiz bu yerda ishqoriy muhit bo'ladi ishqor hosil bo'ladi natijada oh bilan h neytrallanadi kamaya Kəməyə, has kamaygandan keyin yana hosil qilish uchun buni o'ngga siljiydi jarayon demak olamiz ikki to'rt oltini d variantni